O'zbekistonda yagona bo'lgan san'at asari darajasidagi gigant razmerdagi Samarqand fasad darvozamiz Buxoro Jondorda. Gittiğin günden beri yad eder sözler seni. Ruhum ardından gelir, daima izler seni. Sevenin yalnız kalır, her gece gözler seni. Hasretinle. Darvozamizda O'zbekistonda bitta deyishimiz sababi bunaqa gigant razmer kamdan kam holatda uchraydi. Darvozamiz eniga общий hisobda 8,5 metr, bo'yiga 4,5 metr holati bilan захватка случай da shu materiallardan foydalanilgan, kraskalari toza avtomobil, neon kraska и обязательный грунтовка lari bilan. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta bizga ishonch bildiring. Ishonchingizni 100% oqlagan holatda barcha razmerdagi darvozalarni premium качество da yasab olib borib o'rnatib beramiz. Ha, aytgancha, O'zbekiston bo'ylab доставка.